Assalomu alaykum qadrli qadrlar. Videomiz Pepsi yoki Fanta haqida emas, mana shu motovloglar uchun tayyor bo'lgan chizimlarimiz haqida. 7 ot kuchidan katta, 7 ot kuchliga tushmaydi. 9, 13, 15, 17 ot kuchli barcha turdagi benzinli va dizelli motovloglarga tushadigan ocharlarimiz tayyor bo'ldi. Xolasizlar ochar qilib ishlatsa bo'ladi. Xolasizlar mana bu stokasi bilan olsalaring kultivatsiya qilsa bo'ladi. Bunimizning narxi 1,5 million so'm. Komplet holatda, mana bu yerda ikkitasi ikkinchisi ham deyarli tayyor holatda. Mana shu holatda berib yuboriladi. 50, 60, 70 agatlarga ligirovka bo'lib bemalol tushadi. Metali qanaqa metaldan yasalgan deganlarga to'rs tenkali, mustahkam, qalin temirlardan yasalgan. Manzil Farg'ona shahri avval shaharchasi. Xullas, kimga shunaqa motovlar uchun chizimlar mustahkami zarur bo'lsa, bemalol chiqaveramiz.